Assalamu alaykum. Qayerdasizlar? Assalomu alaykum ajon. Valaykum assalom. Rahmatjon. Qo'limda gunoptir. Valaykum assalom. Voy asalim mana. Topaloq qilmay o'tiribsanmi? Mana ushla. Aqlli bolam o'zim. Men sizlargacha zo'r narsalar olib keldim. Hozir ko'rsataman. Xo'sh, meni yo'ligimda zerikmay o'tirdinglarmi? Ha. Siril. Aziza qara, men senga nima olib keldim? Kelajakda mohir dizayner tikuvchi bo'lish uchun bu narsalar senga asqotadi qizim. Voy, mana buni unutmay senga berishga qara. Rahmat ayjon. Alo, bolalarga o'qigin. Senga ham bu narsalar olib keldim. Ober var Aziza. Qaragin mana buni. Senga shaxmat olib keldim. Hozir ochib ko'ramiz. Sen kichikrog'ini so'raganing uchun deyman. Men esa senga kattasini olib keldim. Voy, zo'r bo'lsin deb. O'zing qiziqasan-ku, to'g'rimi? Mana bu piyoda. Mana bu ot. Mana bu fil. O'zim o'rgilaysan-da. Rahmat ayjon. Bola jonim, arzimaydi asalim. Menga qara, agar katta bo'lganingda Rustam Qosimjonovga o'xshab zo'r shaxmatchi bo'lsang, dadang bilan men sendan faxrlanib yuramiz. Albatta shaxmatchi bo'laman. Aytganing kelsin. Qorninglarim ochib ketgandir-a? Men hozir sizlarga o'zingizlar yaxshi ko'radigan shirin taomlaringizni tayyorlab beraman. Hozir kiyim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يتكن جويلة من الله الجنة العظيمة الله Yaxshi, yaxshi, shoshmasdan.
زول شو شبيت؟ Harga, shu yerga kelganimda o'zimni boshqacha his etaman. Bilasizmi, ba'zan mana shu shaharda tug'ilganimdan yuragim faxrga to'lib ketadi. Yer yuzining birorta nuqtasida ham Toshkentdek go'zal, chiroyli shahar bo'lmasa kerak. Dunyoda shaharlar ko'p, lekin Toshkent bitta. Dadam ham shu yerda o'qigan. Toshkentda nonini yegan chumchuq Makkatillodan qaytib kelarkan deb ko'p bor aytadilar. Rahmatli ota-onam Zangiotaga ziyorat qilgani tez-tez kelib turishardi. Uzoq qarindoshlarimizni to'yidan qaytib kelishayotganda avtohalokatga uchrab. Men hayotimni Toshkentsiz tasavvur qila olmayman. Yaqinda uyimizga sovchilar kelishganda. Yo'g'i? Tog'amni kursdoshlari ekan. O'zlari boshqa shaharda yashar ekan. Men ham uydagilar ham rozi bo'lishmadi. Men o'z shahrimdan boshqa hech qayerda yasholmasam kerak. Xo'sh, buni tushundim, lekin sovchilar keyin nima qilishdi? Ketishdimi yoki ketmasdan yotib qolisharmidi? Ajoyib savol berdingiz. Ay endi. Ketishadi-da. Aytdim-u, meni boshqa yerga yuborishmaydi deb. Ota-onam ham shu yerda yotishibdi. Qachondir vaqti soatim kelib, omonatimni topshirganimda mana shu ona tuproq meni bag'riga olishni istayman. Halima. Sizga bu gaplar yarashmas ekan. Yoshli qilasiz bunaqa gaplarni gapirgani hali. O'lib yosh qarini tanlamaydi. Bobom ajal ko'z bilan qoshni o'rtasida bo'ladi derdilar. Qo'shilaman, lekin keling boshqacharoq mavzuda gaplashaylik. Xo'sh, qanaqa? Birgiz kelyaptimi? Masalan, hozir. Masalan, gullar haqida. Biroz ezilib ketibdi, xafa bo'lmaysiz, bu sizga. Voy, atirgul-ku. Atirgulni yaxshi ko'rishimni qayerdan bilardingiz? O'zingiz aytgansiz. Atirgulim, atringni soch, mayli tikan xoning bo'lay. Ko'z tegmasin bo'ylaringga, mayli bo'yningga tumoring bo'lay. So'zlari sal noto'g'riroq bo'lsa ham, rifmasi to'g'ri keladi. Boring bo'lay, yo'g'ing bo'lay. Yoningdagi yo'ring bo'lay. Judayam qadrli yashagansiz. O'zim shoir emasman, yo'q deb qo'yaman. Uzr. Ancha ushlanib qoldim. Sizni ham kutib qo'ydim shekilli. Xijolat bo'lmang. Hech qisi yo'q, Domla. Sen nima ishing bor? Borxonaga kirib o'tirgan? Bugun qanaqa kunligini bilasanmi? Qanaqa kun bo'lardi? Payshanbida. Bugun oyimni vafot etganlarga 2 yil bo'ladi. 2-sinda yo'qmi? Hech qanaqa xursandchilik, o'yin-kulgu qilish mumkin emas.
Men shu yerda uchib qolaman. Ha? Xo'p. Mayli, yaxshi edi, Bonnie. Rahmat. Ha. Dissertatsiya masalasida ertaga tushdan keyin oldimga kirarsiz. Xo'p. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Rahmat, Malika xonim. Yo'g'i. Rostdan ham shunaqamikan? Rossa lag'mo ilishni ham boblaysiz-a? Ishondim, ishondim. Qaring, aldayotgan bo'lsangiz mendan ko'rasiz. Ray dadam keldilar. Bo'ling tezroq ishingni oching. Shoshma. Balki dadam bo'lsa. Men dadam qo'ng'iroqchilardan bilaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Ma. Xolam bilan kirib qo'y. Aziza. Aziza. Labi. Buving bilan buving kelishmadimi hali? Hozir kelib qolishsa kerak dadi. Dadajon. Tayyorgarlik qilyapsanmi? Ha. Bo'pti, bor opangga qara. Ha. Jonisi. Ha. Mana bu ko'chalarni qara. Toshkentni umuman tanib bo'lmaydi ya. Voy, voy. Ey, otaxon, nimasini aytasiz? Ha, Toshkentda turib o'zimiz ham tanimay qolyapmiz-ku. Mana, biz hozir Amir Temur ko'chasidamiz. Shunaqa deng? Ha. Ey, qoyin. Ko'cha Sohibron nomi bilan atalgani juda yaxshi bo'pti-da, o'g'lim. Ona jonisi. Ilgarilari bu ko'chaning nomi bir ajdabiy general nomi bilan atalardi. Endi mana, mana bu imoratlarni qara, bu imoratlar yo'q edi. Ha. Ey amaka, yo'llarimiz aytmaysizmi? Yo'llarimiz chetkenni yo'llardan qolishmaydi. Bemalol yo'lda yurib, choy ichib ketsa bo'ladi, choy. Og'ari. Xo'sh, Mitvoy. Bog'chaga yaxshi borib keldingmi? Birinchidan men mitvoy emasman. Otiga to'ldim. Axir o'zingiz aytdingiz-ku, bu yil maktabga chiqasan deb. Albatta chiqasan o'zimman. Asalim, qanaqasini qilib beray? Farqi yo'q. Zangitarasmini bo'ymoqchi edim. Akam ham, opam ham yordam berishmadi. Ye. Nega endi? Mayl. Singlingga nega yordam bermayapsizlar? Sizlarga necha marta aytaman, bir-birlaringa yordam berlaring, mehribon bo'llaring deb, ha? Bo'pti. Xafa bo'lma, o'zim yordam beraman. Mayli, bo'l. Ol. Qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Xo'sh, Hikmat, senda nima gaplar? Shaxmat to'garagiga boryapsanmi? Yo'q. Janob oliylari, hali kompyuter va televizordan bo'shaganlari yo'q. Sen jim o'tirgan? Sendan so'ramadilar-ku? Opangni sensiramagan. Sendan ancha-muncha katta. Men to'g'risini aytdim. Hozir to'garakka bormayapsan-ku. Boraman, vaqtim bo'lgandi. Ha, vaqtingiz bo'lmayaptimi? Siz nima? Xo'sh, vaqtingiz nimaga sarflayapsiz? Bor qara. Sen qayoqqa akang qarab keladi, bo'ldi. Hozir. Kim? Buviyman, bolam. Och. Assalomu alaykum, buvijon. Voy, aylanib ketdi. Va alaykum assalom. Dadajon, buvim bilan buvam keldilar. Assalomu alaykum, buvijon. Yo'q, ey. Qani, tur qizim. Ana qizim. Ha, rahmat, Xudoga shukr. Yaxshi yuribsanmi, bolam? Eson-omonmisan? Katta qiz bo'lganingiz uchun ishini yop. Ah. Yaxshi o'tiribsiz. Assalomu alaykum, bo'ylaringizga o'rgilay. Va alaykum assalom. Yaxshimi? Yaxshi keldingiz, o'tiribsizlarmi?
Aziza, choy olib kel. خوش کبسلر، خوش کبسلر خوش وقت بول بولم که اوترینده قلی الله آمین تانه سالی خاطر جملی قدم یتی بلا یتمسن اوییندن برگه ارمسن الله اکبر قینلمه کلدی لرم رحمت خوشلا دگی لرم خمس یخشی سا سلامتی شدیم هملاری سینگه کبتن کب سلام ایتو بارشده اوخشلرین یخشی مه؟ رحمت یخشی دادم اوخشنو بیتر با گلر کن خزم بوییلو قویویر اوزو شنکه 25 yıldan beri dedeyle nokul okuşunu soraydı. Benim hayalimde haliyem sen üniversitede okuyorken deysen. Farkını mı oye? Kaç okusamam bu kem. Avval okuyken bulsam hazır o şehirde ders veriyip ben. Bu yam okuş. Karı. Menge kara kızım. Üyelerde piyaleyleyen var mı? Hurmatli aziz mehmonlarga biz chashkada choy beramiz. Ha. A bu o'zbek borki choyni faqat piyolada ichgan qizim. Xo'p dada, bor, o'kila qol. Bo'l. Xafa bo'lmang dada. Sal o'qib yo'ro. Voy, maktabga chiqaman deydi. Yo'q, kelasi yil chiqasan dedim. Shu mendan biroz xafa. Bu o'g'lingiz bo'lsa. Ha. Shaxmat to'garagiga onda sonda borib turibdi. Vaqtlari bo'lganda albatta. Yaxshi. To'g'rimi? Qora men dedi. Bolani biror narsa bilan band qilish juda yaxshi narsa. Albatta dedi. To'g'ri qipsan o'g'lim. To'g'ri to'g'ri. Obba asalimi qalay endi. Yaxshi. Ey yashar. Ha? Oling. Voy vo. Choy avval 3 marta qaytariladi. Keyin hech qachon bunaqa piyolani to'ldirib choy quymaydi. Oz-ozdan quyib, davradagi yoshi katta odamdan boshlab choy uzatiladi. Tushundingmi? Qani, boshla. Voy bu joni. Qadim girim sirimlarni qo'ymaysiz-a? Voy bu irin sirim emas. Ota bobolarimizdan qolgan qadimgi udim. Ertaga bir joyga kelin bo'lib tushsak, birinchi bo'lib choy quyishinga, choyni uzatishinga qaraydi. Choy quyib, izzat ikrom bilan uzatsam, bu bir san'at. To'g'ri, to'g'ri. Oyi. O'qishda bularga bunaqa narsalarni o'rgatishmaydi. Tez-tez kelib tursangiz? Ha? Ha? Bunga dars berib turgan bo'lardingiz. Qizim, bir ko'raychi. Qani qani. O'rningdan turib, sekin. Qani. O'rgan, o'rgan bolam, o'rgan. Rahmat. Ana bo'lar ekan. Baxtli bo'l. Qani qani, endi kimga uzatasan? Olinglar. O'g'lim, ana uni uzatib yubor yoqqa mana. Qani? Kalbasa bilan sirni uzat, nimani deydi? Olinglar. Mana bu joy. Voy baraka topgin, aylanib ketay sendan. Ilohim, borgan joyingda toshdek qotgin qizim. Iye, nega o'tirib olding? Dadangga choy uzatmaysan? Voy. Ol bolam. Mana dadajon. Menga bunaqa munosabatni keragi yo'q edi. Yo'q, o'rgansin. O'rgansin bolam. Mayli. Ha. Endi bu yog'iga sizni darsingiz oladi oyijon. Menga ham shunaqa bering. Xo'p, bo'ladimi? Aytdim-ku bo'ya, bir-biridan xafa deb. Ketdi akasi. Qalamini oldi endi. Ha, yaxshi. Ol. Non qalay shirin ekanmi? Juda ham. Qishloqni noni shunaqa shirin bo'ladi. Qanoq qizim, nondan yeging, bo'lmasa qorning och qoladi. Ol. Menga ham pelada bering. Shunday ichaysiz-chi? Nega urasiz? Voy tavba qildim. Bu nima qilganing? Gapirayotgan gapiga qarang. Urma bolani. Aybi nima uni? A dadangga baqirmagin-da, bolam. Yo'q, endi albatta u sizlarning oldinglarda o'zini ko'rsatyapti, dada. Siz aytgan gapni tushunmadim. Dadangdan uzr so'ra, bolam. Kechiring, dada. Necha marta aytganman, opangga bunaqa muomala qilmadi. Ha, bo'ldi. Kechirim so'radi-ku. Uyaltirma, bolam. Mayli. Sal kattaroq bo'lsa tushunib qolar, oyi. Qani olinglar. Sen ham shunaqangi tushirdingki, o'takasi ko'rilay dedi bolamni. Dada, ko'rmaysizmi? Bolam, sen baribir noto'g'ri.
Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, aziz yoshlar, xush kelibsiz Baxt koshonasiga. Toshkent shahar adliya boshqarmasi, Olmazor tumani FQDO bo'limi nomidan nikohingizni qonuniy ravishda qayd etishni o'z zimmamga olar ekanman. Hozir hammamiz mana shu marosimning guvohi bo'lamiz. Bugungi tantanamiz sababchilari Elbek, Malikaxon. Bugun sizlar uchun eng ulug', unutilmas voqealarga boy kun. Sababi nikohingizni qonuniy ravishda qayd etish marosimi. Bu sizning hayotingizda unutilmas voqea bo'lib qoladi. Sizlar bir-biringizni sinab, sevishib oila qurishga qaror qildingiz. Bu ittifoq bo'lajak farzandingiz baxti saodatini kamol toptiruvchi ajoyib bir oilaning asosini tashkil etadi. Shunday ekan, ushbu so'zlarimni tasdiqlab, o'z istagingizni bildirgan holda nikoh tuzilganligi haqidagi dalolatnoma yozuviga imzo qo'yishingizni so'rayman. Malikaxon, marhamat, sizdan boshlaymiz. Elbek. Marhamat. Endi hurmatli guvohlar, sizlar ham o'z imzoingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Marhamat. Siz ham. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga binoan bugun 9 oktyabr 2009 yilda sizlarning nikohingiz qonuniy ravishda qayd etildi. Mana shu daqiqadan e'tiboran sizlarni mustaqil Odilovlar oilasi deb e'lon qilaman. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Endi sevgi va sadoqat ramzi hisoblangan nikoh uzuklaringizni bir-biringizga bir umrga taqinglar. Ohista kulib qo'ydi. Xolimni bilib qo'ydi. Mehrimga ulab mehrin, yor menga uzuk taqdi. Baxtimga baxti boqdi. Ko'nglimga ko'ngli yoqdi. O'z qalbin taqdim etdi. Yor menga uzuk taqdi. Voy. O'zingni yerga tushirib yubordingiz. Bu baxtsizlik keltiradi. Voy, bu nima deganingiz? To'y kuni ham shunaqa niyat qiladimi? Tabriklayman, o'rtoqcha. Kayfiyatingni tushirma. Hech qisi yo'q. Taqib qo'yasiz endi boshqatdan. Rahmat. Faqat tushirib yubormang. Rahmat. Sizlarga nikohingiz qayd etilganligi haqidagi davlat guvohnomasini topshirarkanman. Umid qilamanki, sizlar bilan ushbu xonadon dargohiga omad sharaf, baxt va saodat, ahillik va totuvlik kirib kelgan bo'lsin. Yana bir bor qonuniy nikohingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Tabriklayman. Baxtli bo'lib qolasiz. Sizlarga shukr qilib nasib qilsin. Sog'lig'ingiz va baxtingiz. Senga tashakkur.
Amin. Dasturxonni to'kilgan sochilganlarni savobini kelinimizning ruhiga pisa billoh bahchida qildik. Alloh g'arik rahmat shoyistay jannat qilsin. Alloh akbar. Ha. Umri qisqa ekan kelinimiz. Yaxshi kunlarni ko'ra olmay ketdi. Mayli. Yaratganni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Ha, bolam. Odamzod shu ekanda. Biroq ertaroq, biroq kechroq ketar ekan. Ajalam yosh qari deb o'tirmas ekan. Tiriklar ham bir kunni ko'rish kerak edi. Qizim, sen borib ishlaringni qilaver. Ha. Bora qol. Diyora qizim, Hikmat, sizlar ham borib darslarni tayyorlanglar. Bora qoling. Bora qolinglar bolalarim. Oyi, dada, joyingizni sotib bersinmi? Charchagandir sizlar. Ahulaymiz-da. Menga qara o'g'lim. Labay. Sen bilan bir maslahatlashib olmoqchiydim. Xo'sh. Mana o'g'lim. Bolalaring ham katta bo'lib qoldi. Qizingga ham sovchi kelaman deb turibdi. Bunaqa paytda qizing to' tengini topib ketguncha uyda bir ayol kishi bosh bo'lib turmasa bo'lmaydi. Undan keyin ertaga qizing chiqib ketsa, senlarning issiq sovug'ingdan kim xabardor bo'lib turadi? Dada, qo'ying shunaqa gaplarni. Sen kun bo'yi ishda bo'lsang, obbo, yana boshladingizmi? Uyini saranjon sarishtaligini esa kim bo'yniga oladi? Shuning uchun o'g'lim, o'zing bir axtarib topasanmi? Yo, onang bilan ikkalamiz qidiramizmi? Senga albatta uy bekasi, bir tam mahram kerak. Menga qara o'g'lim, agar uylanaman desang, senga manaman degan qiz ham tegadi. Lekin senga uyim joyim, bolam chaqam deydigan ayol kerak. Qo'ysangiz-chi. Oyi, ochig'ini aytadigan bo'lsam, bu haqda hali o'ylab ko'rganim yo'q. Qiladigan ishlarim juda ko'p. Shu ishlarimni bitirib olay, ana undan keyin vaqt soati kelsa, o'shanda o'ylab ko'raman. Oyijon, dadajon, qo'yinglar, meni qiynamanglar, iltimos. Bolam, bolam, nega tushunmaysan? Bizni ham bu dunyoga bog'lab qo'ymagan. Qo'ying shunaqa gaplarni, oyi. Seni baxtli bo'lishingni istayman. Sen o'zingda tinchimasang, rizg'oring biron ishonchli qo'lga tushmasa, biz ham bu dunyoda tinch yura olmaymiz-da. Yana o'sha beman o'yiningni boshladingmi? Hechamda shaxmat beman o'ynamas. Ana, ana ularingni aytayapman. O'lasan, dadamga aytib bersam, naqd teringni shilib oladilar. Borxonangga chiqib ketgan, uxlagan. Bilan buvam nimaga kelganlarini bilasanmi? Seni ko'rgan kelishgan, bo'ldimi? Ular dadamni uylantirishmoqchi. Nima? Dadam rozi bo'ldilarmi?